Aisha Baby Flowers'da ajoyib yangilik. Mehribon yaqin insoningizga креативный, shunaqa chiroyli gullarni hadya qilishni xohlaysizmi? Unda video oxirigacha ko'rsangiz, narxlari bilan bitta-bitta tanishtirib chiqamiz. Ushbu ko'rib turgan ayiqchali gulli bubblelarimiz гелевый bo'lib, dem креативный sovg'a hisoblanadi. Bularning narxi 150 ming so'm. Kapalakli va gulli bubblelarimiz esa 99 ming so'm. Endi esa ushbu kattagina gulimiz shunaqangi zich qilib qilingan. Buni oralariga har xil gullardan assortiment qilib chiroyli guldasta tayyorlangan. Buni shunaqa havo rangi bor va розовый rangi bor va персиковый rangi bor. Bularning narxi 200 ming so'm. Ushbu kichkina gulimizni shunaqa ranglari bor. Bularning narxi 69 ming so'm. Va premium качество dagi lolalarimizni narxlari 250 ming. Lolalarimizni shunaqa kichkina to'ydagi variantlari ham bor. Bular hamyonbop narxi 69 mingdan. Bularimiz barchasi гелевый bo'lib, yuvib-yuvib ishlatsa ham bo'ladi. Aytgancha, gul xarid qilsangiz, shunaqa chiroyli paketchalar sovg'a sifatida beriladi. Xarid qilish uchun pastdagi tugmani bosing. Soni chegaralangan. Sizga gullarimiz yoqqan bo'lsa, yurakchani qizartirib, obuna bo'ling.